أتيت وقد وزعت الهدايا وحملت الرحال على المطايا. عبيدك يا إله الناس غاو، وليس سواك يمنحني هدايا. أتيت وقد وزعت الهدايا وحملت. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahir rohmanir rohim. Alloh taolo aytadi: O'zlari taomni yaxshi ko'rib tursalar ham, uni miskin, yetim va asirlarga berurlar. Allohning fazli hamda O'rta Osiyo musulmonlari nomidan chodirlarda yordamga muhtoj g'azo ahliga 5 ta katta qozonda issiq ovqat tayyorlab tarqatishda davom etmoqdamiz. Alloh ulardan rozi bo'lsin. Bugun 2025-yil 17-oktyabr, haftaning juma kuni. Allohdan so'raymizki, Alloh ularni jannat mevalari bilan taomlantirsin va ularni jannat anhorlaridan sug'orsin. Alloh sizlarni yaxshilikda dawomiy qilsin. من ثمار الجنة وأن يسقيهم من أنهارها. دمتم ودام الله عطاءكم. تسويفي أورده البلايا، وما عتبة بابك غير جود.